Амир Темур haqida qiziqarli fakt. Tarixchilarning yozishicha, harbiy ilmda tengsiz sarkarda, sohibqiron Amir Temur shatranj o'ynashni yaxshi ko'rgan. Hatto unga qanoat qilmay, bu o'yinning murakkab turini o'ylab topadi va unga shatranji komil yoki shatranj al-kabir deb nom beradi. Bir kuni Amir Temur ana shu 112 katakli taxtada mulozimlari bilan dona surib o'tirganida, choparlar unga ikkita quvonchli xabarni keltirishadi. Birinchisi o'g'il farzand ko'rgani, ikkinchisi esa Sayxun bo'yida qurdirayotgan shahri bitgani haqida edi. Hukmdor bu ikki xushxabarni raqibiga endigina ruh bilan shoh bergan paytida eshitgani bois o'g'liga Shohruh, shaharga esa Shohruhiya deb nom bergan.